Yoz keldi, basseyn sezoni boshlandi. Homiladorlarga basseynda cho'milish qanchalik xavfli va ular nimalarga e'tibor berishlari kerak? Birinchisi, basseynda cho'milish vaqti 20-30 daqiqadan oshmasligi darkor. Ikkinchisi, suv harorati 28-32 gradus oralig'ida bo'lishi lozim. Uchinchi, eng asosiysi, gigiyena. Faqat toza va xlor miqdori nazorat qilinadigan, tinimsiz tozalanadigan hamda suvi oqib turuvchi basseynda cho'miling. Lekin homiladorlikni qaysi davrlarida va qachon basseynda cho'milish tavsiya etilmaydi? Birinchisi, homiladorlikning birinchi trimestri, ayniqsa ilk haftalarida. Ikkinchisi, qorinda va tos sohasidagi turli og'riqlar bo'lsa. Uchinchisi, homiladorlikda qonli ajralmalar kelsa. To'rtinchisi, turli xil infeksiya xavfi bor holatlarida. Ammo basseynda cho'milishning homiladorlar uchun foydali tomonlari ham mavjud. Eng asosiysi, bel og'rig'ini kamaytiradi, qon aylanishini yaxshilaydi, shishlarni kamaytiradi va ruhiy holatni yengillashtiradi. Har qanday holatda issiq kunda, yoz mavsumida basseynda cho'milishni xohlasangiz, albatta shifokoringiz bilan maslahatlashishni unutmang.